hech qanday ish bilan shug'ullanmaslik dahshatli holat. Bekor yotgan temir ertami kech albatta zanglaydi. Salom do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Karam kanal jamoasi. Bizning bugungi biznes g'oyamiz qobg'ish ishlab chiqarish haqida. Lekin hammaning ham loy qorib qobg'ish qo'yishga toqati yo'q. Bunday usulda g'isht qo'yishni deyarli hamma biladi. Biz esa qobg'ish tayyorlashning osonroq usulini izlab Farg'ona viloyatining Toshloq tumaniga yo'l oldik. U yerda ko'pchilik tanigan va ajoyib uskunalar yasash bilan shug'ullanadigan Oybek Qosimov bilan uchrashdik. Hammaga ringalik salom, sizlar bilan men Oybek Qosimov va bugungi Karam kanalda biznes loyihani men olib boraman. Deb o'ylab ko'rdim, qarasam o'zim yakka yetolmas ekanman. Shuning uchun bolalar ana endi to'liq bo'ling. Bo'lmasam boshladik. Biz keltirgan usulda qomg'ishlarni tayyorlash uchun bizga birinchi navbatda uskuna kerak bo'ladi. Bu uskuna $380 turadi va ushbu uskunani Oybek akadan sotib olishingiz mumkin. Uning telefon raqamlarini ekraningizdan yoki ushbu video izohidan topasiz. Uskunani sotib olganimizdan so'ng qizil yoki sariq tuproq qidiramiz. Bunday tuproqlar hamma joyda ham bo'lavermaydi. Shuning uchun tuproqni 100 km radiusdan qidiramiz. Bu siz turgan istalgan joydan eng uzog'i 100 km'da sariq yoki qizil tuproq bo'ladi degani. Ushbu tuproqni yuklash uchun ekskavatorga $10 va 100 km'ga tashish uchun yuk mashinasiga $25 beramiz. Uskuna va tuproq tayyor bo'lgandan keyin qobg'ish ishlab chiqarishga kirishamiz. Bu uskunada qobg'ish ishlab chiqarish yosh bolaning ham qo'lidan keladigan ish. Chunki ushbu uskuna hech qanday og'ir mehnat talab qilmaydi. Birinchi bo'lib tuproqni navlab olamiz va 1-2 kunga tashlab qo'yamiz. Shu 1-2 kun davomida unga ozroq suv sepib turamiz. Bunday qilishdan maqsad namlik tuproqning ichiga singishi kerak. Qobg'ish chiqarishning bunday usulida eng asosiy narsa tuproq va uning namligi. Namlik singib, tuprog'imiz tayyor bo'lganda uni oz-ozdan aralashtiramiz va uskunaning bunkeriga solamiz. Bunkerni qolib tomon siljitamiz va tuproq kerakli miqdorda qolibga tushadi. Bundan keyin bunkerni joyiga qaytarib, keyingi bosqichni ishga tushiruvchi richakni tepaga ko'taramiz. Richak tepaga ko'tarilganda u bosim o'tkazadigan joyga tiralib qoladi. Keyin esa richakni pastga bosish kerak. Buning uchun unga osilsa ham bo'ladi. Aynan shu jarayon qomg'ishni presslaydi. Keyin richakni ko'tarib pastga tushiramiz. Bu jarayonda richak qopqoqqa ilinib qoladi va qopqoqni ochadi. Richak pastga tushirilganda matrisadagi tayyor g'isht yuqoriga chiqib qoladi. Shu bilan qomg'ishimiz tayyor. Endi uni quyosh tushadigan joyda 1-2 kun quritilsa bo'lgani. Ana shunaqa gaplar. Qomg'ish ishlab chiqarish uchun loy qorib, to'rtadan g'isht qo'yadigan og'ir qoliplarni ko'tarishning hojati yo'q. Bu uskuna qomg'ish ishlab chiqarish jarayonini ancha tezlatadi va kam mehnat talab qiladi. Qolaversa, ushbu uskunada ishlab chiqarilgan g'ishtlar 50 daraja issiq va 30 daraja sovuqqa ham chidamli bo'ladi. Agar g'ishtlar kerakli namlikda tayyorlansa, ular qurigandan keyin ancha qattiq bo'ladi. Shuning uchun yomg'ir va qor ushbu g'ishtlar uchun hech qanday ta'sir o'tkaza olmaydi. Endi ozgina hisob-kitobga to'xtalamiz. Boshida uskuna uchun $380 sarmoya kiritasiz. Keyin esa $35ga bitta havo yuk mashinasida tuproq sotib olasiz. Havo yuk mashinasiga 10 kub tuproq sig'adi va buncha tuproqdan 9000 ta presslangan g'isht ishlab chiqarish mumkin. G'isht bozoridagi yuk mashinalari bilan kelishib olib, ularga ulgurji narxda har bitta g'ishtni 2 sentdan sotsangiz ham 9000 ta g'isht $180 bo'ladi. Undan $35ni ayirib tashlaymiz va natijada $145 qoladi. Ushbu usulda g'isht ishlab chiqarish juda ham oson bo'lgani uchun 1 minutda 4 ta g'isht tayyorlash mumkin. Biz bunga o'zimiz guvoh bo'ldik. O'zingizni qiynamay, bir kunda 8 soat, bir oyda esa 25 kun ishlagan taqdiringizda ham oyiga bemalol 50 ming ta g'isht tayyorlashingiz mumkin. Bu esa salkam $800 foyda degani. Juda qiziq, to'g'rimi? Agar ikkita ishchi yollab, ularga $150 oylik bersangiz ham, oyiga $500 sof foyda qoladi. O'zingiz o'ylab ko'ring. Jismonan unchalik og'ir bo'lmagan qomg'ish tayyorlab sotish orqali oyiga $500 pul topish unchalik ham yomon emas. Ushbu uskunani Oybek Qosimovdan sotib olishingiz mumkin. Oybek aka qomg'ish, lego g'isht, slakablok, ko'mir, briket va shunga o'xshash uskunalarni o'zi ishlab chiqaradi. Bundan tashqari, uning YouTube'da o'z kanali ham bor. Ularning qanday ishlashi va unga o'xshash qiziqdan qiziq narsalar haqida roliklar yuklab boradi. Uning kanaliga obuna bo'ling va eng so'nggi uskunalar haqida birinchilardan bo'lib ma'lumot oling. Agar sizga ushbu video yoqqan bo'lsa, menga yoqish tugmasini bosishni unutmang. Ushbu video izohida o'z fikrlaringizni qoldiring va videoni do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Ha, aytgancha, bundan keyin videolarimiz haftaning har shanba kunlari
Toshkent vaqti bilan ertalab soat 9:00 da e'lon qilinadi. Barchangizga ezgu tilaklar tilab, Karam Kadal jamoasi.